Üçüncü savol. Farmatsevtika sohasidagi cheklovlarni kamaytirish bo'yicha qanday cheklovlar bekor qilinadi? Donor qonni to'plash va uning asosida farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqarishni xususiy tartibda amalga oshirishga taqiq. Dori vositalarining klinik tadqiqotlarini sog'lom ko'ngillilarda o'tkazishga cheklov. Xalqaro brendlar asosida farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqarishni rivojlantirish hamda mavjud quvvatlardan to'liq foydalanish uchun shart-sharoitlar yaratish maqsadida tarkibi bir xil bo'lgan dori vositalarini bir ishlab chiqaruvchi tomonidan turli savdo nomlari ostida ishlab chiqarishga cheklovlar bekor qilinadi.